Hop, bunga 1 litr to'liq yog' ketadi. Что aynalganda шестерня tiyib turishi kerak bo'ladi. Ishga soldik, yoqdik, балансировка lari bo'ldi. Ishlashlar. Вообще конкретный. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qila olasizlar. Балансировка larni mana chiroyli qilib, mana шестерня lar ham hayotda yeyilmaydi. Chiroyli ishlayveradi. Dirillagani yo'q, zirillagani yo'q, chiroyli ishlayapti. Xo'sh, azizlar, mana 4 million 850 ming so'mga посуда lari yu балансировка si, подшипник lari almashib, tiniq bo'lib tuzaldi, bexijolat bo'lib tuzaldi. O'zi xizmatimiz 100 dollar балансировка, qolgan запчасть lar o'zini narxida ketadi. Bexijolat kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar va separatorimiz tayyor bo'ldi. Hozir mijozga berib yuboramiz. Taklif qilamiz sizlarga.